Barchaga assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Azizlar, biz obunachilarimiz uchun maxsus скидка larni boshladik. Ushbu ko'rib turgan жатка постель lar 125 ming so'mdan. Однотонный 2 kishilik постель larimiz, azizlar, 10 xil rangda ko'rishingiz mumkin. Hamma ranglari bir-biridan chiroyli, narxi 170 ming so'mdan. Клетка li 2 kishilik постель larimiz 140 mingdan. Bular bir kishiliklari 95 mingdan. Har xil ranglari bor, mana ko'ryapsizlar, azizlar. Mana har xil ranglardan tayyorlab qo'yganmiz klientlar uchun. Victoria's Secret брендовый постель imiz 200 ming so'mdan, azizlar. Зимний trendda, bu trendda yurgan momiq постель larimiz. Komplekt 2 kishiliklari, azizlar, 255 ming so'mdan. Yana nima? Mana bunaqa MM brend постель larimiz 175 ming so'mdan. Materiallari hammasi ХБ satin bo'ladi, жатка bo'ladi, ranglari o'chmaydi, катушка ham bo'lmaydi. MM brend firmasidan mana bunaqa кружева li постельный бельё larimiz 170 ming so'mdan. Ranglarini qaranglar, hamma ranglari bir-biridan chiroyli. Sifati вообще zo'r. Buni materiali жатка bo'ladi, chekkalarida mana shunaqa кружева si bo'ladi. Bittasini ochamiz mana. Video yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'yinglar, azizlar, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Materialni yaqinroqdan ko'rsataymi mana. Sifati juda ham zo'r. Chekkalarida mana shunaqa кружева si bilan bo'ladi. Вообще ish qiladi. Простыня si ham однотонный bo'ladi. Narxi 175 ming, 170 ming so'mdan. Mana bu наличка si. ХБ satinliklari, azizlar, labda qorasi ham bor, oqi ham bor. 140 ming so'mdan. Yana nima? Mana bunaqa bir kishilik, 2 kishilik жатка постель larimiz, 2 kishilisi 140 mingdan, bir kishilisi 100 ming so'mdan, azizlar. Bu скидка larimiz faqatgina 13, 14, 15 va 16 dekabr kunlari amal qiladi. Do'konimizga kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarni Yaprak.com do'konlarida kutamiz. Barchalarga rahmat.